Qani Ergash, yur. Yetti senga. Yettingga dama. Yana yetti. E, bu yettingga ham dama. Mana yetti qarg'a. E, hormanglar. Bu yettiga 10. E, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Keling, Sirojiddin aka. Xo'sh, xizmat. Shu tufli qurg'ur yana yirtilib ketdi-da. Eh, Sirojiddin aka, shu tufli sizdan voz kechdi-yu, lekin siz shu tuflidan voz kecha olmayapsiz haliyam. A buni qayerini yamayman, Sirojiddin aka? Umuman sog' joyi qolmabdi-yu. Bir ilojisini qiling, usta aka. E, undan ko'ra bitta yangi tufli olib qo'ya qolmaysizmi? Hech orttirolmayapman-da. Yangi shaxmatga pul bor. Tufliga yo'qmi? A bu o'g'ilchaniki. Jiyan, shu matax senga nima keragi bor? Garri Kasparov bo'lmoqchimisan? Qiziqishi bor-da. Mana aka, lekin bu oxirgisi. Bunaqa qilib yurmang, yangi tufli olib oling. Rahmat, rahmat. Yur o'g'lim. Qani, qartani olchi. Ergash, Hov. bu yoqqa qara. Ha, tinchlikmi? Sirojiddin aka bor edi-yu. Qaysi? E, bitta tufligini 50 marta tiktiradiganchi. Ha, esladim. Anu ko'zoynakmi? Ha, xuddi o'zi. E, o'shani o'g'li shaxmat bo'yicha Osiyo chempioni bo'pti. Yo'q e. Mana, suratini ham gazetaga bosib chiqarishibdi. Qoyil. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ya, assalomu alaykum, Sirojiddin aka. E, hozir o'g'lingizni maqtab turuvdim aka, qarang. Chempionlik muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. O'shanda Garri Kasparov bo'lasan deb adashmagan ekanman, qarang. To'g'ri aytasiz. Xo'sh, biz tomonga qaysi shamol uchirdi aka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormanglar. Omadingni bersin ukam. Rahmat. Baraka top. Rahmat. Dada, yuring uyni ko'rsataman. Mayli. Uyga o'tinglar. Xo'p, xo'p. Dada, mana 6-qavatdan kvartira oldim. Yoqdimi? Rahmat bolam. Sizga rahmat, dada. Farzandlarga sarflangan har bir sarmoya vaqt o'tgach 1000 karra bo'lib qaytadi.